Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari. Siz futbol vaqti kanalini tomosha qilyapsiz. Hammamizga ma'lumki, futbolda gollar asosan oyoq bilan kiritiladi, lekin ba'zi hollarda bosh bilan urilgan gollarga ham guvoh bo'lamiz. Bugun sizlar bilan futbol tarixida bosh bilan kiritilgan eng chiroyli gollar o'nligini tomosha qilamiz. Qadrli futbol muxlislari, o'tgan videoyimizdagi sirli futbolchi Tottenham jamoasining eng tajribali futbolchilaridan biri bo'lgan Erik Lamela edi. Yaqindagina ushbu futbolchi Arsenal jamoasiga fantastik gol urgani hech kimga sir emas. Bilasizmi? Juda ham ko'pchilik futbol muxlislarimiz mana shu futbolchining ismini to'g'ri javob berishgan, lekin aynan mana shu 5 ta ishtirokchimiz eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob berishgan. Agarda sizning ham kommentariyalaringiz bizning videoyimizdan joy olishini xohlasangiz, Sampdoriya jamoasi uning darvozasiga fantastik golni boshi bilan urib qo'ygan futbolchini ismini eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bering. Qaytganday qadrli futbol muxlislari, bugungi videoyimiz aynan mana shu do'stimizning takliflariga binoan tayyorlandi. Agarda siz ham qandaydir mavzuda video ko'rishni xohlasangiz, bu haqida albatta kommentariyalarda yozib qoldiring. Balki keyingi video aynan sizning takliflaringizga binoan tayyorlanishi mumkin. 10-o'rin 2012-yilda Fransiya chempionatida Tuluza va Ren jamoalari to'qnash kelishadi. Uchrashuvning so'nggi daqiqalarida esa Ren jamoasi darvozaboni Ali Amada ushbu ajoyib goli bilan jamoasini mag'lubiyatdan qutqarib qoladi va uchrashuv 2-2 hisobida yakunlanadi. 9-o'rin 2005-yilning Chempionlar Ligasi o'yinida Liverpool va Anderlecht jamoalari to'qnash kelishadi va Liverpool hujumchisi Luis Garcia ushbu ajoyib golga mualliflik qiladi. 8-o'rin tajribali darvozabon Gianluigi Buffonga bosh bilan gol urish hammaga ham nasib qilavermaydi, lekin 2002-yilning jahon chempionatida Meksika hujumchisi Xaret Barxetti ushbu ajoyib goli bilan Buffon darvozasini ishg'ol qiladi. 7-o'rin ushbu gol 2018-yilgi jahon chempionatining Uruguay Portugaliya uchrashuvida uruguaylik hujumchi Edinson Cavani tomonidan kiritilgan. Ushbu gol nafaqat o'zining chiroyliligi bilan, balki kombinatsiyaning ham ajoyib chiqqani bilan ajralib turadi. 6-o'rin hammamizga ma'lumki, angliyaliklarga Portugaliya bilan bo'lgan o'yinlarda omad kulib boqmagan. 2000-yilgi Yevropa chempionati o'yinlarida angliyaliklar hisobda 2-1 hisobida oldinda borayotgan edi, lekin Joao Pintaning ushbu ajoyib golidan keyin hammasi o'zgarib ketadi va yakunda angliyaliklar 3-2 hisobida mag'lubiyatga uchrashadi. 5-o'rin bosh bilan kuchli zarba yo'llash juda ham qiyin. Shunday bo'lsa-da, ayrim hollarda jarima maydoni tashqarisidan urilgan gollarga guvoh bo'lamiz. Afrika Millatlar Ligasida senegallik futbolchi Pepe Sessi Kadivar darvozasiga ana shunday ajoyib gol urishga muvaffaq bo'ladi. 4-o'rin Luis Suarez Liverpool tarkibida o'ynab yurgan paytlarida West Bromwich darvozasiga mana shunday ajoyib golni joylab qo'ygan. 3-o'rin yana jarima maydoni tashqarisidan urilgan ajoyib gol. Gollandiya Ruminiya o'yinida gollandiyalik futbolchi Jermen Lens darvozabonning oldinga chiqib ketganidan foydalanib bosh bilan ajoyib gol urishga muvaffaq bo'lgan. 2-o'rin 2018-yilgi jahon chempionati o'yinlarida Belgiya Yaponiya o'yinida belgiyalik himoyachi Vertonghen bosh bilan ajoyib gol urishga muvaffaq bo'ladi. U turgan joydan hatto oyoq bilan gol urish menimcha ancha mushkul ish bo'lsa kerak.
Birinchi o'rin. Ushbu golni shubhasiz futbol tarixida bosh bilan urilgan eng chiroyli gol desak adashmagan bo'lamiz. 2012-yilgi jahon chempionatining guruh bosqichida Gollandiya Ispaniya jamoalari to'qnash kelishadi va Van Persi o'zining bosh bilan urilgan tarixiy goli bilan jamoasidan chiqolmay uyiga ravona bo'ladi. Qadrli futbol muxlislari, agar tanlangan mavzu va video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanal